Achajonim, jonim, acham, mani mehribonim acham. Assalom. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Charchamay. Yaxshi yuribsizmi? Bormisiz? Ketuvdimi tavba? Ha, qarang, rosa kutdingizmi bu sizga? Ichkari olib kirib qo'yaman, acha. Ana, biz xonadonga keldik. Voy, Xudoga shukur. Live stream. Ana bo'lmasam shunaqa chiroyli qilib kutib olishadi. Mana shu qatig'i shunaqa yaxshi ko'raman. Ishoninglar, вообще zo'r qatiqda. Ustidagi yog'ini ayniqsa mazali, вообще zo'r. Yaxshi o'tirib. Mashhur bo'lib ketdingizmi? Ko'rsatuv Yana- ko'rdingizmi, acha? Yanayam mashhur. Vahima chiqibdi-ku. Voy voy. Butun Namangan ko'ribdimi? Hamma ko'ribdi. Ana, shopirimizni duo qilasiz. 7 soat deganda olib keldilar bizni. Voy. Tuzukmisan, bolalaring tuzuk. Yaxshi, acha. Zo'r. Xo'jayining. Ha, yaxshi. Yuring, sovuqda turmang, acha. Doston bilan ko'rishib O, oladi. kiraveradi u. Yuring. Gullarni qaranglar, achamlarni. Uvanta nima, acha? Behimu? Ha, behilari. Gulim ko'r, behini oldi. Voy, pushti ochilganini. U sovuqqa chidamli ekanda. Ha, u qishda qolaveradi. Ha, ana. Shunaqa Dostonni fayzli atang xonalar. shunga kirgizdinglar mujdasin. Ha. Bilarmikin deb. Mahmudjon aka, buncha ozib ketdingiz. Voy, voy. Ha. Ishlate. Mana Ayzekenim bilan amakim Mahmud sir shunaqa zo'r osh qilishibdi, do'ppiday. Chiroyliligini, rangini. Behillari bilan, limonlari bilan. Bexil limon ham bormi? Achchiq ham bor ekan. Achchiq ham. Ух ты, qaranglar rangini qanaqa chiroyli. Har safar ovqatlar qilib, mana shunaqa kutib olasizlar, odam xijolat qilib. Endi xijolat ham bo'lmay qolganmiz endi. O'rganib ketdik. O'rganib ketdik. Baraka toping, ana. Zo'r chiqibdi lekin. Qani. Shu qalampir. Mana shu yerda o'sgan qalampir a bu. Rayhonlar, hamma narsa bor shu yerda o'zida. Mana Milliy tovoq. Milliy tovoq, biz tovoq deymiz. Toshkanliklar lagan deydi. Mana. Juda chiroyli ekan, a? Ana. Atlas nusxali kenim ham bu yoqda, Namanganda номер один tikuvchilar. Tikuv sexlari, atelyelari bor, katta katta. Pardili tikasiz a, keling? Pardili bizda kinchabi deyiladi. Namanganliklar bilishadi. Kinchobi deymiz. Amakini Mahmudjon aka deymiz. Amakini amaki demaydi. Yo'q, Mahmudjon aka deymiz. Kenchabimlar rosa katta tikuvchilar. Bez andizni shundoq bichib tikib tashlaylar. Uy ichida. Ana. Ichida no'xati ham bormi? Vau. Zo'r chiqibdi. Bir ahvoli videoga tushadigan emas. Yo'q, bir chiroylisiz.